Uraman, ularga uraman, qo'shilma. Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz ana artistman Luiza Rasulova degan. Biza o'xshadik. Ha, ana ki ana o'zi o'xshayganda kiyimlaringiz. Siz Luiza Rasulovami? Sen naroda turib. Ya mayli. Hop, Yaqinlashmasa naroda turib. artistlar shunday kibirib ketganmi? Artistlar kibirib ketganmi? Yo'q, men artist emasman. Kimsiz? Men trenerman. Qanday trener? Nima qilasiz? Trenerlarmi? Trener nimaligini bilmaysan. Yo'q. Trener sanga o'xshagan kallasi shakli aniqlanmaganlar o'yga uchiradi. Nimaga uchiradi? Sanga o'xshagan kallasi shakli aniqlanmaganlar o'yga uchiradi, kallasini shakli. Qaysi oyga? Yanvargami, fevralgami, martgami? Yo'q, sen tentakmisan sen? Kimsan sen? Bu naroda o'yna. Men tentak emasman, men g'ofirman. Ukajon uraman. Qayerga? Uraman, ularga uraman, qo'shilma, qo'shilma. Uring, pul kerak. Uring. Uring, pul kerak, to'yim qilishim kerak. Uring, uring. Qimmat maoshinim bor deb o'zingizcha uraman deyapsizmi? Odamlar norozi meni. Men serios uraman, jahlim. Uring. Men kulishimga qarab, просто shivingani qara. Uring, mal, tepib. Uraman deyapsizmi? Ya, Nima, mendan nima xohlaysiz? Siz artistsiz-ku, meni ollayapsiz. Feruza Jumaniyazovami? Kim? Kimsiz? Ukajon, men urmayman bunaqa. Ha, Nilufar Usmonova. Bo'ldi, tandim. Ochkangiz borligicha. Kibrmisiz ya? Ochkangiz chechib gaplashing, kibrmisiz? Men sen bilan gaplashib turganimga jonda o'zi men ochganimga nima deysan? O'zi artistlar- Вообще-то Jizzaxlikman. Undaki mehmonga kelganman. Toshkent. Jizzaxdanmisiz? Ha, Jizzaxdan. Murod taniysizmi? Murod Samonchini Jizzaxdan. Kim u? Murod Samonchi. Murod Samon prins. Samonchini qayerdan tanisam endi? Ha, kommentlarga bida prins, Samon prins deb sota yozadi-da, u aklimata sotamiz deb. Murod, Jasur bor, G'ofir bor, Uki bor, Turg'un bor, Qoyim bor, Buta bor, Zafar bor, Misha bor, taniysizmi? Jizzaxdan. Hazillashyapsan, shundan. Na men Boshimni ortma uraman hozir. qayerga rost? Uraman hozir, boshimni ortma. Mayli ko'garmayotgan joyimga uring, lekin men ham anaqa borganman, shug'ullanganman. Men ham. Men ham shug'ullanganman. Naroz. Erkak kishiga qo'l ko'targan ayol kishining bor-ku tarvuzi pishmaydi. Men tarvuz yemayman, qo'yar pulni. Tarvuzi pishmaydi, naroz. Protein va kreatin va qo'ch. Narkomanmiz.